Транспортлар тизими Ўзбекистонда тартибли ишлаш бўйича кўп лойиҳалар ва фикрлар билдирилган, такликлар, танқидлар бўлган шу пайтгача. Лекин ҳеч илгаргидек кузатилмаётган жараёнлар метроларда кўпайиб боряпти, метрода деб марказий студия орқали тақдим этяпмиз маълумотларни. Сонги пайтлар ер усти метроларда муаммолар бўлаётган ҳақда ижтимоий тармоқда гап-сўз оммалашаётган эди, лекин куни кеча бўлиб ўтган ҳодиса ернинг пастки қисмида Туннеллар ичида кузатилди, 338 киши эвакуация қилинган, метро вагонлари тўхтаб қолганиги учун. Нима дегани, нима учун деган саволга, демак, мутахассислардан жавоб олишга ҳаракат қилдик. Joriy yil 28-aprel kuni ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent metropoliteni Chilonzor yo'nalishining Milliy bog' va Novza bekatlari oralig'ida harakatlanib kelayotgan poyezd vagonlari to'xtab qolganligi va fuqarolarning keyingi bekatgacha metro liniyasidan piyoda qaytayotganligi aks ettirilgan videolar hamda turli fikrlar tarqaldi. Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi matbuot xizmatining xabar berishicha, birlamchi xulosaga ko'ra, elektropoyezdning tok qabul qilish moslamalarida yuzaga kelgan nosozlik tufayli kontakt relsiga 71 metr masofada talofat yetgan va elektropoyezd tashqi ko'prikdan Novza bekati tarafga 100 metr masofa ichkariga kirib to'xtab qolgan. Kecha soat 17:25larda metropolitenda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, elektropoyezd avariyaviy to'xtagan joydan poyezd ichida bo'lgan jami 338 nafar yo'lovchi evakuatsiya qilingan. Hozirda ushbu texnik nosozlik holatining kelib chiqish sabablari ekspertlar tomonidan o'rganilmoqda hamda metropoliten mutaxassislari tomonidan nosozliklar bartaraf etilmoqda. Mazkur xabar yuzasidan voqea joyiga ushbu sohaga oid barcha mutasaddilar va tezkor guruh a'zolari chaqirilgan. Ayni kunlarda metropolitenning har bir liniyasida yuqoridagi holatlar kelib chiqmasligi uchun maxsus texnik xodimlar tomonidan o'rganish va tekshirish ishlari olib borilmoqda. Metropoliten xodimlari aytib o'tdi, muammolarning yuzaga kelayotganda aholi vakillari ham aybdor deb. O'z odati shunaqa, nimadir yuzaga kelsa, odamlar ham deb turib, birinchi planga odamlarni chiqarib qo'yishadi, lekin har doim ham unday emas. Biz odamlarning aybi bo'lsa, uni ham ma'lum qilamiz markaziy studiyada. Nima uchun vagon eshiklari ochiq ketdi deb mavzu ko'tarildi yaqindagina? Nima emish, odamlar kirib chiqishda xatoliklarga yo'l qo'yaverib, eshiklarning sensorlari sezuv qurilmalari ishlamay qolgan emish, eshiklar ochiq ketganda yana odamlar aybdor. Aslida yo'lovchilar allaqachon ana shu vagonga kirishdan avval vazifasini uddasidan chiqqan, ya'ni jetonnimi yoki o'sha kichik qog'ozchanimi xarid qilgan puliga va metroda muammo yuzaga keltirayotgan yana bir narsa qog'oz jetonlar va ana shu qog'ozlarni olib yarim soatdan keyin metroga tushsang u qabul qilmaydi. Navbatlarning hosil bo'layotganiga ham shu sabab. Ilgari 15 talab, 20 talab jeton olib qo'yib, bir haftalab, 10 kunlab yurganlar bor. Albatta, kassada navbat kutmasdan. Hozir esa demak Germaniyadan O'zbekistonga keltirilgan tovuqlar va ularning barakali mahsulot haqida gapirish mumkin. 60 mingta tovuq parvarish qilinadi va kuniga 54 mingta tuxum demak yetishtiriladi deyapti muxbirimiz. Tuxum yo'nalishidagi tovuqlar 5ta sexda joylashtirilgan bo'lib, bu yerda 60 ming tovuqlar mavjud. Ulardan har kunlik olinadigan tuxumning miqdori esa 54 ming ta ekan. Bugungi kunda 200 ming bosh Germaniyadan keltirilgan parrandalar boqilmoqda. Germaniyadan keltirilgan Lomansende jo'jalari 90 kun mobaynida ushbu sexlarda boqiladi. Bu sexlarda ayni damda 50 ming ta jo'jalar mavjud. Yana 30 kun boqilib, tuxumga kiradi keyin. Shu yerga o'stiramiz bir oy yana. Qarab, tuxumga kirgizamiz shu yerimizga. Sog'ligi har oyda Tabii davrida işte vaksinatsiya sxemasi bor, vaksina qilamiz. Asosan tuxum yo'nalishidagi parrandalarni parvarishlashning o'ziga xos qiyinchiliklari bor. Parrandaga asosan 3ta narsa kerak: toza havo, toza oziqa va toza suv. Qolaversa mehr. Shu narsani biz yetkazib berib bilsak, albatta bu o'z mahsuldorligini oshiradi. German tovuqlari kuchli yorug'lik, shovqin suron, baland tovushdan qo'rqishadi. Ushbu holat tuxum sifatiga ham ta'sir qiladi. Kataklardagi tovuqlar orasiga bittadan xo'roz joylashtirilishi esa parrandalardagi ushbu instinktni yo'qotishda ahamiyatli. E'tibor bergan bo'lsangiz, har 20-30 ta katakka bir boshdan xo'roz qo'yilgan. Qichqiradi, tovuqlar stressdaymiz, qo'rquvni oldini olsin. Muhiba Alayeva, Umid Shoriyev, Markaziy studiya. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish yaxshi daromad keltirishi va atrofdagilarning nafli bo'lishi uchun ham hissadorligini ko'p markaziy studiya orqali ta'kidlab kelganmiz. Ammo
Ishlarni qilish uchun infratuzilma va sharoitlar ham bo'lishi kerak. Ayrim hududlarda tadbirkorlik bilan shug'ullanish bir yoqda tursin, aholi vakillarining yashashi uchun ayrim ijtimoiy muammolar yo'l bermaydi. Jizzax viloyatidagi vaziyat misolida gapirishimiz mumkin. Ichimlik suvi bilan bog'liq muammo bir necha yildan buyon fuqarolarni qiynab kelyapti. Bundan tashqari simyog'ochlarda ham kamchiliklar bor. Cho'pdan tiklangan. Bir kilometr nariyog'dan bir fermerniki bor. O'shani mashinasidan toshib ichamiz. Qo'llarimiz paqirlar bilan kasal bolalarimizni uyga tashlaymiz. Dadalarimiz ishlamas paytda nima qilamiz bo'lmasam o'zimiz bilan olib orqalarimizga sovuq kunlari orqalarimizga nima qilib ikki paqir suvni yiqitib qo'yib bir xil payt shuna qilib qiynalib suv tashlaymiz. Bir kilometr uzoqlikdan chelaklab suv tashiydigan fuqarolar Sharof Rashidov tumani Ravot qishlog'i yangi qishloq mahallasida yashaydi. Tashilgan suvga ba'zi vaqtlarda yumron qoziqlar ham sherik bo'ladi. Har doim ko'rib it inasiga egasiga o'rgangandek menga o'rganib qolgan ular. Kelaveradi, kelaveradi. Uni haydab yo'qotishda iloji yo'q. Chunki bu teshikni bittasam u teshikdan chiqadi, u teshikni bittasam bu teshikdan chiqadi. Chunki oqshom bilan uyimning tagim qitirilib chiqadi. Qo'rqaman, qo'rqqanimdan necha kilometrdan ayamdab kelib yotaman. Hovlimizda yumron qoziqlar yuradi. Ularni ko'rsangiz, bolalarimiz shunday uyimizga suvlargacha aralab ketadi. Qo'rqamiz. Zaharli narsa, masalan, bolalar uni ichsa, ertaga nima quturish kasalligi kelib chiqadi undan. Uni juda yaxshi bilamiz, lekin biz nima qilaylik? Ilojimiz yo'q, hech qanaqa. Manzildagi muammolar qatorida ikkita cho'pdan tikka bo'lib, elektr simlarini ko'tarib turgani uchungina simyog'och deyilishi mumkin bo'lgan yaroqsizlari ham bor. Taxminan 70 ta simyog'och kerakligini aytayotgan xodim shamol kunlari yurak hovuchlaydi. Shamollarda kunda qo'rqib o'tiraman. Endi men o'zim shu yuqori mahallada turaman. Qo'rqib o'tiraman, uzilib qolmasin ekan, bitta yarimta tukka tushib qolmadim ekan deb. O'tgan yili yugur-yugur bilan, ha-ha bilan transformatorni qo'yib oldik. Stolba ham keladi degan mana hamon kelyapti. Lekin obyadaga chiqsam, dastur asosida bo'ladi deb sekin-sekin. Yo'l kira uchun bir-biridan pul yig'ib, markazga borib murojaat qilgan fuqarolarning qo'llari javob xatlariga to'la. Mutasaddilar keladi, murojaatlarimizdan keyin mutasaddilar keladi, o'rganadi. Xudo xohlasa chiqadi, 3 oy, 1 yil kuting deb shunaqa qilib aytadi. Biz kutamiz, har doimgidek kutamiz, lekin hech qanaqa natija bo'lgan yo'q. 10 yildan beri mana ana sumkalardan 10 kilodek xat bo'lganda, javob xatlari keladi, keladi, lekin hech qanaqa natija yo'q. Ayollar daftari temir daftar ro'yxatida turamiz deyayotgan ayollarning ishsizlik muammosi ham mahallaga suv chiqsa barham topadi. Sababi tomorqadan kelishi mumkin bo'lgan daromad bilan ahvol yaxshilanishiga umid bor. Muammolarning har gal takrorlanadigan yechimi mutasaddilar tomonidan bu safar berilmadi. Negaki mahalla obod qishloq dasturiga ham kiritilmagan. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqari. Ta'minotni topmagan. Aholi esa endi kutishga majbur noma'lum muddatga. Madina Ahmedova, Saidazam Saidaliyev, Markaziy studiya. Hududlardagi muammolarning bartaraf etilishi aholi vakillari uchun qulaylik yaratish va ularni rozi qilish. Har gal ko'tarilayotgan mavzularda videoselektor yig'ilishlarida davlat rahbari yuqoridagi masalalarga alohida e'tibor qaratib, mansabdorlarga beriladigan baho endi yashayotgan hududiga qarab bo'ladi. Ular kerak bo'lsa vagon olib borib yashasin deganlardan keyin ko'plab hokimlar, endi ko'p hammasi emas-ku, bir ikkita 3 nafar hokim xuddi shu zaylda yashashga o'tdi. Natijalar qanday bo'lgani haqida markaziy studiya keyingi dasturlarda albatta gapiradi. Ayni paytda muxbirlarimiz ana shu hokimlarning oldiga borish harakatida.